Hop, endigi navbat mana bu qizilliga keldi. Xuddi mana shunimizni mana qizilligi. Birga bir chiqadi. Xitoy original bularimiz. Life paketlarimizni yangicha talqin desa mana shularimiz, hali yuruvchanlarimiz bor, qo'sh yuruvchilarimiz. Xuddi o'shani mana yangicha mana bunaqa gullilari, gulli qilib, veshikali qilib chiqarishdi. Nihoyatda chiroyli. Bularimiz ham bir juft nalichkasi bo'ladi. Mana bir juft nalichkasi ham veshikka bularimiz bunaqangi yopishtirilmagan, hammasi veshikalik. Xitoy original MM Brand firmaniki bir juft nalichkasi, bitta plastinasi, mana bunaqangi mana MM Brand mana ham etiketkalari Xitoy original bularimiz. Xo'p, bularimiz ikkita yostiq jildi, bitta plastinasi, bitta letniy ko'rpasi bor. Bu letniy ko'rpasi ham nihoyatda chiroyli, chekkalari varaqlik. Mana bularimiz ham yozda, kuzda, bahorda letniy ko'rpa qilib ham ishlatsalar ham bo'laveradi. Buni qishli, qirovli kunlarda mana yerda mana zamogi bor, mana tagida o'sha zamogini ochib, ichiga bemalol ko'rpami, adyolmi tiqib, zimniy qilib ishlatsalar ham bo'ladigan bu narsa. Nihoyatda chiroyli. Qizlarga, sarpolarga juda mos bularimiz. Mana buni ko'ringlar. 6 xilmikan, 8 xilmi rasvetkasi bor. Imkon qadar hammasini ko'rsatib beramiz sizlarga.